Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sizlar bilan yana Ustabek Zotbek. Xudo xohlasa, Izboskan tumani Lo'g'inbek qishlog'ida bitta xonadonimizni yakunladik. Oppoq alkovon stilda. Общий tunuka расход imiz 130 kvadrat bilan yakunlayapmiz. Bu xonadonimizni 140 ming so'mdan qilib berganmiz. Hamma yo'q ichida леса, саморез, usta haqqi, zo'r. Общий bitgan holatiga 140 ming kvadratiga bergan. Уже ishimizni yakunladik. Xudo xohlasa, леса lar yuklab oldik. Ko'cha tomonlarni alkovon qilishyapti. Zavodxonamiz mikrofondan bo'lyapti. Ko'rishinglar mumkin. Burchak chaklarimizga ham e'tibor berasizlar. Zavodxonamiz tepasini tunuka обшивка qilganmiz, droplarni o'rab. Zavodxonamiz uzunasi 18 metr, eniga 4 metr. Yog'imiz alkogol bo'ladi. Ikkalamiz xizmatda. Burchaklarga ham e'tibor berasizlar, o'rtamiz orasi 3 metr qolgan, o'sha 120dan chiqaradigan 3 metr qolyapti. Xizmatlarimiz vodiy bo'ylab bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Pastda nomerlarimizni qoldirib qo'yamiz. Ishimiz yoqsa, kanal like tugmachasini obuna bo'lishni unutmaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.